Bu тапочка larga alohida to'xtalmasak bo'lmaydi, qizlarjonlar, chunki xohlagan joyda kiyaverasizlar-da. Uchiga kiysanglar ham bo'ladi, u yoq bu yoqga bundoq chiqib kelganda ham kiysanglar, asal turadi oyoqda. И sarpaga olaman desanglar ham, ko'ynak ishtonchalar bilan shunaqa chiroyli turib beradi. Bu yoqda mana to'rt xil rangi bor. Mazza qilib 36 dan 40 gacha bo'lgan razmerdagi ushbu тапочка larimizni 50 ming so'mdan o'zingizniki qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari bunaqa variantlarimiz ham bor. Bunichi, qizlar, siri borda, xohlasanglar, босоножка qilib kiysanglar ham bo'ladi. Mana buni bundoq ochib olasizlar-da. Mana pastga tushirib olasizlar-da. Keyin mana buni orqaga o'tkazib olsanglar, босоножка bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Shunaqa chiroyli, bularimiz ham yumshoq. Xohlasanglar, mana bunaqa slansilarimiz bor. Hammasi ranglari bilan, razmerlari bilan, faqat tezroq kelishinglar kerak. Tez kelmasanglar, o'zinglarga yoqqan variant va yoqqan razmer, kerak bo'lgan razmer tugab qolishi mumkin-da. Tezda tezda kelib, скидка larimizdan foydalanib ketinglar.